Mamlakat mustaqilligining 30 yilligi munosabati bilan yozuvchi va adiblarning dam olishlari va ijod qilishlari uchun O'zavtosanoat Parkent tumanida Parkent ijod uyi dam olish maskanini barpo etdi. Yangi majmuaning ochilish marosimida Prezident maslahatchisi Abdujabbor Abduvohidov, Bosh vazir o'rinbosari Behzod Musayev hamda O'zavtosanoat aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi o'rinbosari Jahongir Tillayevlar ishtirok etdi. Marosim faxriy mehmonlarning qizil tasmani tantanali ravishda kesishi bilan boshlandi. Shundan so'ng barcha ishtirokchilar ijod uyini tomosha qilishga taklif etildi. Bu maskanimiz 3-4 yil davomida qurilib bitkazildi. Umumiy hisobda 60 milliard so'mga yaqin mablag' sarf qilindi. Keyin qo'llamda hamma sharoitlarni o'ziga jamlagan holda 100 dan ortiq o'rinlik joyiga ega 32 ta xonasi mavjud. 32 ta xonasidan 12 tasi lyuks xona bo'lib, 20 ta standart xonaga ega. Zamonaviy yotoqxona 3 qavatdan iborat bo'lib, 52 o'ringa mo'ljallangan. Shuningdek, unda umumiy maydoni 7.1 metr bo'lgan suv minorasi, bolalar va kattalar uchun 800 metrlik hovuz ham bor. Shu bilan birga ijod saroyida madaniy hamda ko'ngilochar tadbirlarni ochiq havoda o'tkazish uchun maxsus sahna, ya'ni amfiteatr ham qurilgan bo'lib, uning 24 soat faoliyat ko'rsatishi uchun zarur texnikalar va chiroqlar bilan ta'minlangan. Bu ajoyib ijod uyi. Men mazkur majmua barpo etilishida ishtirok etganlarning barchasidan minnatdorman. Loyihani moliyalashtirgani uchun O'zavtosanoatga ham rahmat. Bularning barchasi davlat tomonidan san'at ahli, shoir va yozuvchilarga alohida e'tibor berilayotganining isboti va iste'dodli shaxslarning samarali mehnatining garovidir. Dunyoning ko'plab mamlakatlarida amalda bunday emas. O'ylaymanki, ushbu joyda yozuvchilar o'zlarining ajoyib asarlarini yaratadilar. Bu yerdagi bino Adiblar xiyobonimiz, yozuvchilar uyushmamizning yangi binosi va u yerda hozir shu kunlarda qurilishi davom etayotgan boshqa ma'naviy dargohlar, bular hammasi bular tarixiy binolar bo'ladi. Qachonlardir, qanchalar vaqt o'tgandan keyin insonlar falon paytda, falon kishining rahbarligida, falon kishining ko'rsatmalari bilan, falon kishining me'moriy chizmalari va yechimlari bilan mana shu binolar barpo qilingan va xalqimizga, adabiyotimizga ma'naviyatimizga xizmat qilib kelyapti degan gaplar uzoq yillar ham davom etadi. Eslatib o'tamiz, O'zavtosanoat nafaqat bu yo'nalishda, balki O'zbekistonning madaniy merosini asrash bo'yicha ham qator ishlarda faol hisoblanadi. Misol uchun, hozirda maqom maktabi va O'zbek milliy maqom san'ati markazining bosh homiysi sanaladi.